Poytaxtimizda joylashgan Hilton mehmonxonasida Davlat xavfsizlik xizmati kubogining shahar bosqichiga bag'ishlangan matbuot anjumani o'tkazildi. Unda Davlat xavfsizlik xizmati Toshkent shahar boshqarmasi, Toshkent shahar hokimligi, professional futbol ligasi hamda ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etishdi. Respublika miqyosida o'tkazilayotgan turnirning shahar bosqichi 2 bosqichdan iborat bo'ladi. Dastlab aprel-may oylarida tumanlararo musobaqalar o'tkazilsa, g'oliblikni qo'lga kiritgan jamoalar iyun-iyul oylarida o'zaro bahs olib borishadi. Bu yil ham mana Toshkent shahrida aprel-may oylari davomida mana shu kubok musobaqalarini samarali yuqori saviyada tashkil etishni maqsad qo'yganmiz. Birgina mana Sergeli tumanida misolida gapiradigan bo'lsak, Sergeli tumanida bugungi kunda o'sha 16-30 yoshli yosh havaskor futbolchilar o'rtasida tumanimizda joylashgan 46 ta mahallani yoshlari o'rtasida ham mini futbol bo'yicha ham futbol bo'yicha mana shu futbol musobaqalarini tashkil etganmiz. Bizi tumanimizda sporting futbol turi juda ham rivojlangan. Bu yilgi musobaqalarda ham yuqori saviyada o'tkazishga harakat qilamiz. O'tgan yilgi tadbirlarda Sergeli tumanining Nog'oy qo'rg'on mahallasi futbol jamoasi Toshkent shahrida mana shu kubokni qo'lga kiritgan. Qayd etish lozim, bugungi kunda mahallalar miqyosida mini futbol bo'yicha 579 ta, futbol bo'yicha 559 ta jamoa shakllanib, musobaqalarda ishtirok etib kelmoqda. Brifingda qatnashgan o'zbek futbol afsonasi Birodar Abduraimov yoshlarga yaratib berilayotgan imkoniyatlarni yuksak baholadi. Bolalarni futbol o'ynab shunda imkoniyatga ega bo'lganiga men juda xursand bo'ldim. Nega deganda biz o'z vaqtimizda o'ynaganimizda yalang'oyoq chiqardik, ko'cha futboli bo'lardi paytda. Shotda mehnat qilib, ana xalqqa tanildik. Hozirgi bo'layotgan imkoniyatlar umuman cheksiz. Ayniqsa futbol federatsiya raisini ko'targan ishlari. Bu futbol ilgari yo'qib ketgan edi, mana hozir sizlarni yordamingizda, futbol yordamida shahar rahbarlari yordamida bu turnirlar o'tkazilyapti. O'z navbatida O'zbekiston professional futbol ligasi litsenziyalash bo'limi boshlig'i musobaqa ishtirokchilariga reglament va qonun qoidalar haqida ma'lumot berdi.